Yaxshi yigit, tanishsak bo'ladimi? Tushunmadim. E, qirchang'i yigitim bilan gaplashmoqchimisan? Tez sibasi bo'lmasa. Qizim bo'lmani. Jonim, yarim гудок da ko'tardim. Qornim ochdi. Bo'ldi, hozir kartangga pul tashlayveraman. Jonim, ignor qilmadim. Telegramdan chiqqandan keyin onlayn ko'rsatib turaveradi. Qizimga отчет. Bolalar qizlar bilan toyga ketmoqchi. A man bormayman, chunki ruxsat bermaysan. Cho'qin toymisan? Manga по. Kartochkalarni qarang, qo'l ishlashib yuribdi. To'yimizgacha qo'limni uchini tekkizmasligiga va'da berganman. Etdim qo'ydim-de. Nafsingni tiy. To'xta. Qalbing eshigini ochgan, mashinaning eshigini ocha olmaydimi? Uylaning menga. Bolangni aldab chaqirtirib olib, qiziga xiyonat qiladi deb o'yladingmi? Hamma bolani fikr xayoli faqat постель deb o'ylayapsanmi? Aslida unaqa emas. Aslida.